Teatr bu ibratxonadir. Teatrni ma'rifatparvar Mahmud Xo'ja Behbudiy ana shunday atagan bo'lsa, bugun yurtboshimiz teatrni ma'naviyat o'chog'i, ijod ahlini esa inson qalbining muhandislari deya yuksak ta'riflaydilar. Haqiqatan ham teatr har qanday davrda doim ham hayotiy saboqlar beruvchi jonli vosita hisoblangan. Inson ma'naviyatini yuksaltirishda teatrning alohida o'rni bor. Ichki ishlar organlarida vatanparvarlik oyligi deb e'lon qilingan ushbu oyda Xorazm viloyati ichki ishlar organlarida ham mazkur oylik doirasida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida turli tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Xususan 13 avgust kuni esa viloyat ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolari Xorazm viloyat musiqali drama teatriga taklif etildi. Ma'naviy ma'rifiy tadbir boshida uzoq yillar ichki ishlar organlarida samarali xizmat qilib, so'nggi 5 yil davomida Ichki ishlar vazirligi Xorazm akademik litseyiga direktorlik qilib kelgan Polkovnik Ro'ziboy Masharipovni pensiyaga kuzatish jarayoni bo'lib o'tdi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Polkovnik Abduvohid Imyaminov tadbir ishtirokchilariga Polkovnik Ro'ziboy Masharipovning xizmat faoliyati, u bosh-qosh bo'lgan ijobiy ishlar to'g'risida atroflicha ma'lumot berib o'tdi. Shundan keyin an'anaga ko'ra Polkovnik Ro'ziboy Masharipovga milliy ton kiydirilib, esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar ham iliq xotiralar bilan o'rtoqlashib, Ro'ziboy Masharipovga o'zlarining samimiy tilaklarini bildirdilar. Albatta, teatrga tashrif buyurgan inson u yerdan ma'naviy ozuqa olishi shubhasiz. Chunki ma'naviyat, ma'rifat tushunchalari aynan teatr bilan uzviy bog'liqdir. Bu gal teatr ijodkorlari tomoshabinlar ko'nglidan tarixiy buyuk ajdodlarimizning hayoti aks etgan spektakl bilan joy olishga qaror qilishdi. Sahna chiqishi O'zbekiston xalq artisti Gulora Rahimova tomonidan ijro etilgan Tomaris monologi bilan boshlandi. Ma'lumki, ushbu monolog nafaqat yurtimizda, shu bilan birgalikda xorijiy gastrollar davomida ham ko'plab olqishlarga sazovor bo'lgan. Teatr aktyori Otabek Egamov tomonidan ijro etilgan Sohibqiron Amir Temur o'g'itlari ham tomoshabinlarning davomiy qarsaklariga sabab bo'ldi. Qo'lingizda Qur'oni Karim bo'lsa, bir qo'lingizda adolat. Shundan keyin teatr ijodkorlari tomonidan sahnalashtirilgan Jaloliddin Manguberdi spektakli namoyish etildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining farmoyishiga asosan avgust oyi ichki ishlar organlarida vatanparvarlik oyligi deb e'lon qilindi. Xususan, Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasidan ham ushbu oylik doirasida bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bugun biz Xorazm viloyati musiqali drama teatriga oila a'zolarimiz bilan tashrif buyurib, ajoyib tarixiy Sulton Jaloliddin Manguberdi spektaklini tomosha qildik. Ushbu spektakl bizda juda katta taassurot qoldirdi. Ushbu spektakl davomida Sulton Jaloliddin Manguberdining vatan uchun qilgan ishlarini tomosha qildik. Ushbu spektaklni tomosha qilish davomida bizda yanada vatanparvarlik tuyg'usi yanada ortib, vatan uchun sadoqat bilan xizmat qilishga turtki bo'ladi deb o'ylaymiz. Ushbu spektaklni ko'rgan har bir tomoshabinda vatanni sevish, uni har bir qarich yeri uchun lozim bo'lsa jonidan kechish, tinchlik uchun kurashishga undovchi his tuyg'ulari yanada jo'sh urdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Spektakl yakunida teatrning bir guruh aktyor va aktrisalarga viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbir kitob savdosi yarmarkasi bilan davom etdi. Unda xodimlar oilaviy kutubxonasi uchun zarur kitoblarni sotib oldilar.